Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda Kosem teleseriali haqida siz bilmagan 12 faktni taqdim etamiz. Kosem teleserialining birinchi qismini suratga olishda butun guruh gonorarini hisobga olmaganda 30 ming turk lirasi, ya'ni 7800 AQSh dollari sarflangan. Yosh Kosem rolini ijro etgan grek aktrisasi Anastasiya 60 mingta qizni ortda qoldirib, kasting g'olibiga aylangan. Yosh Kosemning portretini yaratishga serial ijodkorlari Leonardo da Vinci'ning mashhur Damo con Fermillo asaridan ilhom olishgan. 2015 yil oktyabr oyida serial Kan festivalida Turkiya nomidan mehmon bo'lib borgan. Birinchi qism 20 kun suratga olingan. Bir qism uchun bu juda ko'p. Odatda turk serialining bir qismi 3, 4, 5 kun suratga olinadi. Serial efirga uzatilmasdanoq ko'p davlatlar uni ko'rsatishga ruxsat so'rashgan. U efirga uzatilmasdan turib 70 ta davlat sotib olgan. Kosem seriali uchun Istanbulning chekka joyida maxsus dekoratsiya qurilgan va muhtasham 100 yil serialdan qolgan dekoratsiyaning bir qismini qayta ta'minlab ishlatilgan. Vaqtni tejash maqsadida aktyorlar uchun dekoratsiyadan uzoq bo'lmagan joyda turar joy ijaraga olingan. Anastasiya haqiqatan ham grek va u suratga olish vaqtida 17 yoshda edi. Shu serial munosabati bilan Anastasiya o'z vatani Gretsiyada eng ko'p gonorar to'plovchi aktrisaga aylangan. Filmning ikkinchi faslida Kosem rolini bizga kelin, ishkomli uy seriallar orqali tanish Nergul Yashilchoy ishtirok etadi. Uning tashqi ko'rinishi Anastasiya va Berenga unchalik o'xshamasa-da, ijodkorlar Kosem Sultonning vaqt o'tishi bilan o'zgargan fe'lini yaxshiroq ko'rsatish uchun aynan birinchi ikkitasiga o'xshamas aktrisa tanlashganini ta'kidlashmoqda. Serial bosh aktrisalari rolga yaxshiroq kirishish uchun tarixiy kitoblar o'qishgan va hatto ot minishni o'rganishgan. Serialdagi Arslon vizual ravishda chizilgan. Diflem studiyasi ijodkorlari surat haqqoniyroq chiqishi uchun Kuba, Qozog'iston va Moskvaga borib, haqiqiy o'rmon qirolini ko'rib kelishgan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.